Timur. Obbo, yana keldi mana odam. Qizim qani? Nevarangiz olgan ketdi bog'chadan. Shu belim yomon og'riyapti-da. Anqallamang, anqallamang menga. Hech narsaga намёк qilmang. Men pulim yo'q, men sizdan olayotgan bo'ptimi? Bas. Ha, biz pastmiz, siz hali nimasiz? Hali eng oliy irqsiz siz. Xotinim bo'lganda shukurlarga qolmasdim. Va uvillamang, vanaga kirib ol, uvillamang menga. O'zi o'tgan safar britvamni ishlatib qo'yibsiz. Lekin mo'ylovsiz turibdi. Gantofkamni oldim. Обедga ovqat bor. Bor. Tuxum sho'rva bor, ichasiz? Ha? Yeysiz, ichasiz, britva ishlatasiz, ketasiz. Odam qatoriga yuravermang bunaqa bir foydangiz tegsin, odamlar qaynatasiga o'xshab bir biznes qilishim. Yordam bering, bankdan bir 100 million, 200 million bir kredit olib bering. Ya hech nima qilmadimmi? O'tgan safar uyga borib 43 ta kompotimni ichdingiz, soklarimni ichdingiz. Kamiga borganda kalishimni o'g'irlab kelibsiz. Ey, kiyamanmi kalishingizni? U kiyim bo'ladi, o'sha yirtiq kalishdi. Bunaqa детский bo'lmay, Shokir aka. Ya, ya endi o'rtoq yasab olding, ya. E, mana shu buyingni uyini yelkamni chuquri ko'rsin. Sassiq choy. Menga qarang-ku, yuragida bo'lsa, bir желание bo'lsa, turing, solishib qo'yaveramiz. U stol ko'tar nariyoqqa olaylik-da. Nimaga? Kengroq joyda solishamiz. Bang.